Assalamu alaikum. Yana Dunyo bo'ylab telekanalida siz kutgan Landshaft us telejurnali. Va men boshlovchingiz Muhayyo Mirzayeva navbatdagi ko'rsatuv orqali siz bilan ko'rishib turganimdan xursandman. Xo'sh, azizlar, hafta davomida kimning bog'ida yoki yashil burchagida qanday yangiliklar ro'y berdi? G'unchalagan o'simligingiz gulladimi? Albatta. Aminmanki, sizni xonadoningizda nafas olayotgan barcha o'simliklar mehr va muhabbatingizdan oziqlanib, gullab yashnamoqda. Albatta, biz sizga ishonamiz va safimizda ekaningizdan bag'oyat shodmiz. Demak, bugungi dasturimizni boshlaymiz. Biz bilan go'zallik olamida qoling. Salom go'zal tabiat shaydolari. Sizlar bilan bugun men yana Bahrom Londondan. Kapalaklar şu ozuqani yegani kirdi ve qaytib chiqa olmaydi. Shu bo'yicha mana boks nomli o'simligimizga urug'larni qo'ya olmaydi. Mana qurt yeb tashlagan boks o'simligining ko'rinishi. Hosta ildizli ko'p yillik o'simliklar turkumiga kiradi. Vatani Janubiy Sharqiy Osiyo. Avstraliyalik shifokor botanik Nikolas Hosta nomiga nomlangan. Yana bir nomlanishi Funkiya. Gul shaydosi bo'lgan onaxon yil bo'yi mo'jazgina gulzoridan chiqmasliklarini, bu go'zallikdan zavq olishlarini hamda bizning ko'rsatuvimizni ko'rib borishni sira unutmasliklarini yozib qoldirganlar. Har xil shakllar chiqarishga harakat qilganmiz. So'riga chirmashtirib, tepaga chiqarganmiz. Bundan tashqari jonli devor qilish uchun ham plyushlarni ishlatdik. Assalomu alaykum, Landshaft us ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari. Bugun biz sizlar bilan yana bir bor oynai jahon ekran orqali ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mening tajribamdagi zamiya kulkas gullari haqida bugun sizlar bilan gaplashamiz. Buyuk tabib Abu Ali ibn Sinoning ta'riflashicha, moychechak qizdiruvchi va xiltni yetiltiruvchidir. Landshaft muhit dizayni bo'lib, u o'z ichiga shahar xiyobonlari, istirohat bog'lari, ko'cha va maydonlarni, dam olish joylarini loyihalashni qamrab oladi. Hozir har qadamda yashash joyi atrofiga bezak berayotgan, qulaylashtirib, tartibga solayotgan kishilarni uchratishimiz mumkin. Kasbi taqozosi bilan yurgan yo'lini gulzorga, bog'rog'larga aylantiruvchi ham yurtimiz, Londonda faoliyat yurituvchi landshaft dizayner Bahromjon Abduxoliqov navbatdagi manzil tomon yo'l oldi. Biz esa ularni birgalikda kuzatamiz. Salom go'zal tabiat shaydolari. Sizlar bilan bugun men yana Bahrom Londondan. Sizlarni bugun albatta yana Londonga chorlab qolaman. Bugun sizlarga ko'rsatadigan ishlarimiz ancha ko'p. Sizlarga men bugun o'simliklarni shohi va malikasini ko'rsataman. Shulardan qaysi biri shohi va malikasi ekanligini aniqlashni albatta sizlarga qoldiraman. Bo'lmasa, birgalashib London sari olg'a. Bugun men sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam, mana ko'ryapsizlar, to'rtburchak shaklida, yarim uch tog'ish balandligida kolobka qilingan. Shuni ichi turpoq bilan to'lgizdikda o'rtasiga mana standing wisteria ekdik. Standing wisteria daraxt sifatida bo'lib o'sadigan bu. Albatta buni ekkanda yog'on stoyka ko'mish kerak, yog'ochdan qilingan. Biz buni post deymiz ingliz tilida, albatta post bo'lishi kerak daraxt qimmatlanmasligi uchun. Tayiga mana boks o'simliklardan ekkanmiz. Bu boks o'simligi shakl bilan ekilgan. Chiroyli qilib, juda ham go'zal. Endi albatta bunga dorisini ham chashdik, chunki bularga kurt tushadi katapila. Boks yechilarga shu standing wisteria, standing wisteriaga o'zini maxsus tuprog'i bo'ladi. Qumli tuproq bo'ladi. Bu qumli tuproqni yoqtiradi. Boks hechga asosan ko'proq qumli tuproq bo'ladi. Endi top soil deyiladi. Biz top soil ishlatganmiz bunga. Lekin o'rtalariga tosh bilan to'ldirib qo'yganmiz. Gravel deyiladi inglizchasiga. Gravel bilan chiroyli rangli toshlar qo'ysanglar bo'ladi. Shu bilan chiroyli bo'lib chiqadi. Mana ko'ryapsizlar, juda go'zal o'simlik. O'zini prunkulnadi ham vaqti bo'ladi, ya'ni kesinadi ham vaqti bo'ladi. Men eng kami 3 ta bak sanab qoldirgan holda kesaman buni. Buni shaklini hamisha men ushlab turaman. Tepasini yapaloq, atrofini yumaloq. Ya'ni qo'zqorin, yapaloq qo'zqorin sifatida ushlab turaman formasini, shaklini. May oyida mana Londonda juda go'zal bo'lib gullaydi. Mana. Mazza.
Fakat çünkü maşinasını kesilip türleri xolos. Notori kesilense güllemeydi. Aksariyat ösümlükler gülle bugünden ki kesilmiş gerek. Ama sevmez aksariyat. Ayrımları var, umu kesilemediği ösümlüklerden var. Diğerli kesel düşmeydi. Hiç kanıka kesel değil, hiç kanıka doğru doğru kılınmaydı. Albatta gülleyken de tereke oğut solamız. Bu oğutu Bloodfish and Bone deyildi İngilizcesi ki. Balıqdan tərlənən şunu qədər oğud buladı. O oğudda albatta gülləyən solamız. Yəni həm güllərin katta uzun buruşuğa yordan verədi. Boks ösümlüklərimizə və təkidəki bokslarımıza oğud kerak yox. Bunlar gəm albatta juda oddiy ösümlük hesablanadı. Suli ham kerak yox. Bir kələ ösümlük umuman suli kerak yox. Yağmur suyu bilan özü yaşaydı. Bunlar suvarmaymız. Təkidəki boks ösümlüyü mana çoxalıq qılıb şəkil qılıb qoyğanmız. Görsəklər mana X şəkli ortası. Atrofda mana tur burchak. Ortasiga mana vistiriya ekkanmiz, mana ko'ryapsizlar. Qalin yog'ochda vistiriyani ushlatganmiz. Qishdan yasalgan boksni o'zi chiroyini beryapti, ko'ryapsizlarmi? Yerdan shunday ko'tarilgan. 3 ta g'ish bilan ko'tarilganda va tuproq bilan to'ldirilib, mana atrofiga chiroyli boks plant ekilib, ortasi vistiriya. Mana shuni o'zi chiroyli dizaynni berdi bizga. Endi mana vistiriyani bir shoxiga mana qanga bir idishcha osib qo'yganman. Bu idishchaga mo boks o'simligiga qurt tushadi. Shu qurtlarni albatta kapalak qo'yadi. Kapalaklarda ushlab qoluvchi vosita bu. Mana ichida mana kapalak yotibdi mana o'lik. Buni ichiga maxsus suyuqlik solganmiz. Suyuqlikda kapalak yoqtiradi va uchib kelib mana teshikdan shunday kiradi-da, pastga tushib, shun bilan qamoqda qutlanib qoladi. Chiqolmay qoladi. Shundan shu yerda o'ladi. Şu kapalaklarda şuna kalıp üşlep dursak, albatta pastaki bana boks ösümlüğümüzde kurt düşmeydi. Çünkü bu kapalaklar şu ösümlüğe gelip özünün uruklarını koyardı. Şun bilen kurt köpeğe bir işte başlaydı. Boks ösümlüğlerine etibar verilmezse bir gün, iki günde sapsarıklı yap koyardı. Hatta da susuz kurgen göçüp koyardı. Ürgüme kolası da hatta ki doğru çatışken. Bana şu tartıpta işledi bu iliş. Kapalaklar şu azukan yegani kirdi ve kayıtıp çıkamaydı. Şu boyunca bana boks namlı ösümlüğümüzde uruklarını koyamaydı. Şunlar kurt ham bulmaydı, şunlar çıralı halatta ösadı ösümlüğümüz. Biz London'da bu boks ösümlüğülere doğru çeçemiz. 2 hafta, 3 hafta da 1 metre elbette doğru çeçilirdi. Çünkü cüda ham hazır kurtlar rivojlanib ketdi. Temperatura ko'tarilganda, isiganda paydo bo'ladi. Buni vaqtida dorisini chalib sochib bormasak, 1-2 kunda yeb tugatib yuboradi. Mana qurti yeb tashlagan boks o'simligini ko'rinishi. Mana ko'ryapsizlar, xuddi suvsizlikdan qurib qolganga o'xshaydi. Buni shu 2-3 kunda shu holatga keltirib qo'yadi. Shuning uchun har 2-3 hafta dori sepamiz biz. Devolga osilib o'sadigani bo'ladi albatta, tepaga qilib o'sadigani, proyektni ishlatganim daraxt sifat bo'lib o'sadigani. Tepasini ko'rsanglar, tepasi mana baklar. O'z vaqtida keslanishga, noto'g'ri keslanib qolsa, yana qaytaraman. Buncha gullar bo'lmaydi. Noto'g'ri keslash oqibatida sizlar gul yo'qotishingiz mumkin. Shuning uchun o'z vaqtida to'g'ri keslash kerak. Bu vistiriyani keslash albatta bu nozik ish. Bo'lmasa, buncha gullarni hech qachon sizga bermaydi bu o'simlik. Endi clematis ekishimiz kerak. Sizlarga clematislarda ekish jarayonida clematislar haqida axborot berib boraman. Clematis deb aksent orqali hamma har xil nomlaydi. Clematis deyiladi o'zasida. Shu clematislarda ekish jarayonida men sizlarga ular haqida ma'lumot berib boraman. Ularning har xil turlari bo'ladi, har xil ranglari bo'ladi. Ular albatta yuqoriga qarab o'sadi va chirmashib o'sadi. Shuning uchun ularni biror narsani yoniga ekishga to'g'ri keladi. Biror bir daraxt yoki devor atrofiga ekishga to'g'ri keladi. Qani bo'lmasa clematisda ekamiz. Clematis haqida qo'shimcha ma'lumot, devorga albatta chirmashib o'sa tepaga qarab bu. Shuning uchun devordan biroz olib qochib, mana qiyshaytirib ekiladi. Ko'ryapsizlar mana. Qiyshaytirib ekasizlar, albatta 5 sm ko'masizlar. Albatta baklarni to'kadi. Bu hamisha yashil emas. Shuning uchun yozda gullayotganda umuman tomirga teg bo'lmaydi. Tomirga tegdinglar, gulni shunday tashlaydi, qurishni boshlaydi. Shuning uchun tomirga umuman yaqinlashib bo'lmaydi buni. Faqat o'sha o'g'it berib turiladi, xolos. Suyultirilgan o'g'it. Boshqa tomirni atrofini bezovta qilish kerak emas. Tomirni atrofini bezovta qildingiz, gulini yo'qotasiz. Mana ko'ryapsizlar,
yer sathidan 5 yoki 10 santimetre chuqurlikda joylashtirildi. Mana deliyalarda orqasiga ketdik mana. Ko'ryapsizlar, oldida deliyalar bor. Va mana box hedge. Devorga o'sib chiqib ketish uchun mana bu simlardan foydalanganmiz. Mana bu trellislar qo'yamiz. Ko'ryapsizlar, yog'ochdan qilingan. Mana bu yerga ham Clematis ekkanman. Umuman quyosh tushmaydi. Umuman, ko'ryapsizlarmi? Fatsa ham yonida turibdi mana. Archani shunday tayiga ilik qo'yganman, ko'ryapsizlarmi? Chiroyli gullar yotibdi. Demak, ayrim Clematislarga umuman quyoshda ham kerak yo'q. Bu mana hayotiy tajriba. Albatta, oyilga aytganimizdek, tomirni atrofini umuman bezovta qilib bo'lmaydi gullayotganda. Juda ham sensitiv bular, ya'ni ta'sirchan. Tomirni atrofini sal qimillatib qo'ysanglar, albatta gullarni tashlab yuborar ekan, gullamay qoladi. Shuning uchun umuman gullar sezonida tomirni atrofiga hech narsa qilib bo'lmaydi. Faqat o'g'itda suyuqlik orqali, suv orqali, aralashma orqali berish kerak xolos. Hech qachon biror narsani tagiga ekib bo'lmaydi Clematisda. Chunki u o'smaydi. Albatta nimagadir tirmashib chiqib ketish kerak. Albatta tepasi ochiq bo'lishi kerak. Shunda tepaga qarab osilib o'sib chiqib ketadi. Qarang, daraxt chiqib ketyapti. Mana ko'ryapsizlar, Clematis chiroyliligini. Ularni aytganimizdek har xil ranglari bor. Mana daraxtni tagiga ekkanmiz Clematis. Daraxt ustiga chiqib gullaydi. Mana ko'ryapsizlar. Zaytun daraxti tagiga ekib qo'yganmiz. Endi hozir sizlar bilan Aysa o'simligini ekamiz. Aysa o'simligi haqida qisqacha ma'lumot beraman. Aysa o'simligi bu salqinni yoqtiruvchi o'simlik, qishda baklarni tashlaydi. Albatta Aysa bu Yaponiyadan kelgan o'simlik bo'lgani uchun tuprog'i juda ham asid bo'lishi kerak, chunki Yaponiyada hamisha namlik bor va ko'p hamisha tuproqqa baklar tushib, baklar chirib, chirindi bo'lib o'sha Aysani tomirlarga yetib boradi. Bakda nima bo'ladi? Asid moddasi bo'ladi. Shuning uchun bu Aysa o'simligi asosan asid moddasini yoqtiradi. Shu sababli biz bu Aysaga oddiy tuproq ishlatamiz. Bu oddiy tuproqqa otni go'ngidan tayyorlangan tuproq va erik yashil tuproq. Uchta tuproqdan qo'shib kombinatsiya qilamiz. Shu kombinatsiyamiz Aysaga yoqadi. Chunki o'sha yerda asid moddasi hosil bo'ladi. Qani bo'lmasa ekishni boshladik. Ishlatadigan tuproqlarimiz mana oddiy multipurpose, oddiy kompost, oddiy tuproq, mana erik yashil, bunda asid moddasi bor va eng ko'p asid moddasi bo'lgan mana Farmyard Minio bu otni chiqindisidan tayyorlangan tuproq. Va Aysani o'ziga maxsus mana Aysani ozuqasini sotib olganman. Shu ozuqasidan albatta tuproqqa qo'shamiz. Qani bo'lmasa boshladik. Tuyaklarni mana ichiga albatta drainage qildik, ya'ni singan tuyaklardan tashlaymiz, bunga ham hozir tashlayman va tuproq bilan to'ldirib Aysalarda ekamiz. Ekib oldim. Ko'ryapsizlar, ikki xil Aysa ekdik mana tuyaklarga. Mana birisi qizil Aysa. Ko'ryapsizlar? Mana ikkinchisi yashil Aysa. Aysalar mana ekib tayyorlandi bo'ldi. Bular sekin o'sadi albatta. Buni uy sharoitida salqinga qo'yib qo'ysanglar katta etilib, keyin yerga ekish mumkin. Albatta, buni kattasini olish shart emas. Tuyaklarda ham chiroyli holatda o'sadi. Mana men sizlarga Aysani qanday ekilishini ko'rsatdim va pozitsiyasi qo'yiladigan joyi albatta salqin joy. Yarim kun quyosh, yarim kun salqin. Ko'proq holatda mana shu yashil Aysalar, sariq barkli Aysalar uncha quyoshni yoqtirmaydi. Qizillarda quyoshda o'sadiganlar ham bor albatta. Lekin aksariyati quyoshni yoqtirmaydi. Baklari kuyib qolishi mumkin. Shuning uchun albatta shunga e'tibor berish kerak. Salqinga iloji boricha salqinga qo'yish kerak. Suvni ham juda ko'p kerak yo'q. Bularga albatta ko'p suv berish hojati yo'q. Ekkanda o'ta chuqur ekish kerak emas. O'zi tomir leveli bor tagi. Asha oddiy daraxt ekkan singari ekiladi. Kuzda baklarni to'kadi. O'zbekiston sharoitida men bilishimcha sal ustini o'rash kerak bo'lsa kerak boshlanish birinchi yillari keyinchalik shunday qolishi ham mumkin. Chunki yog'ochlar o'zi qattiq bo'ladi tanasi, keyin sovuqqa chidamlilik paydo bo'ladi. Tuyakka ekilgan har qanday o'simlik tagiga shunaqa mana likopchalarni qo'yish kerak.
Çünkü şu likopçalarda su kuygenlerde suge likopçaya su doladı ve tagi de şu taş bulan yok ki singen tüyekler bulan toldurgen cahede su türedi hemişe. Şu su toprak özü şu su tortlar tepeye kadar ve namliyi sahledi elbette. Çünkü tüyeklerge ekilgenden keyin elbette şu tarilkasını elbette tüyeteye koyuş gerek. Azukasını taşap koyamayana koşunca görüyorsunuz. Çünkü şu asit moddası gibi boyatılgen azuka. Mahsus şunu eysel için azuka. Şunu bana toprağı arlaştırıp koyamış. Elbette ben toprağı da özüge koştum. Bundan taşkarı yerine üstüge alıp koyup ben sugargen de şu azuka erip tamırı getirip boradı. Yani ben şu işleri kılarken cevabımızda koşunu tamamında yani yolumuzun nergibeti de bir koşunu ayağını özünü yünü aldı da eğer otunu parvaşlayarken körüp aldım. Hani şu koşunu bilen bir ağız subatlaşmak için olup öç tamamına öttüm. Çünkü cüde çıralı özümünü gekken eken yünü aldı da. Hani güzel eysanı körüyorsunuzlar. Hançeri katları yine yünü aldı da ekilgen. Cüde hem çıralı. Hani işte şu renge durardı. Excuse me. Sorry. How old is Asa? How old is it? Oh, we must have planted it about 25 years ago, maybe. 25 years old. 25-30 years. I can't remember exactly, but we've planted it. I can't remember when. Have you planted it yourself? Yeah. We've been here for 45 years. Wow, that's beautiful. Each time I pass, I can't just stop taking a picture. Look how it's big. It is a beautiful. And I like your front garden, it's beautiful. Thank you. Mana şu hatun 25 yıl oldu öz kolumla ekken eken şu Aysa'nı. Ve şu yolda bağlarını özü kılıp özü ekerken hem yolu özü kararken. Kararken kanca ayı çuvalıydı yine. Koşunu hatında 25 yaşlar eysasını körüp ben sizlere özüm ekken eysalarını ham körsatışına bir karar kıldım. Bana şöyle 3 de eysa ekken ben. Görüyorsunuz standing eysalar. Bu 16 yaşarlı eysa. Görüyorsunuz. Güzel eysa. Kızıl ve sarık. Erta bahar, April, London, 23 April, 2020 yıl. Bugün bana bahçe rejeleştirilen işlerimizi amalga aşırı bulduk. Öylemeyin ki sizlerge hem bunlar yoktu. Ösümlüklerinin şahı ve melekesini anıqlanışını ben elbette sizlerge kaldırdım. Sizlerden haberler kütemiz ve bunun neticesini belki kelgüs sonunda elan kılamız. Fırsatımızı kelgüsü sonunda ben sizlerini yine bir proyektimizle bilen tanıştıramayın. Huda halası kelgüsü fırsatı da 3-5 günce hayır. Aman boliler. Qiziq, o'simliklarni ham shoxi va malikasi bo'lar ekanda. Buni topishni Bahromjon aka o'zimizga qoldirdilar. Xo'sh, azizlar, bu borada sizlar nima deysizlar? Qaysi o'simliklar shoh va qirolicha maqomiga munosib bo'la olar ekan? Masalan, men atirgullarni chechaklar qirolichasi deb bilardim-ku, lekin shohi, qiroli haqida hech ham o'ylab ko'rmagan ekanman. Siz ham bunga qiziqib qoldingizmi?
Agar sizda ham javoblar bo'lsa, YouTube kanalimiz yoki Telegram manzilimizga yuborishingiz mumkin. Fikringiz qanchalik to'g'ri yoki noto'g'riligini kelasi dasturimizda Bahromjon akaning javoblaridan bilib olasiz. Demak, biz javoblaringizni kutamiz. Eslatib o'taman, siz Dunyo bo'ylab telekanalida Landshaft UZ telejurnalini tomosha qilyapsiz. Oldinda sizni bir-biridan qiziqarli va foydali ma'lumotlardan iborat sahifalar kutmoqda. Dunyo Landshaft UZ Telegram manzilimizga yurtdoshlarimiz tomonidan juda ko'plab savollar kelib tushmoqda. Guruh ma'murlari, mutaxassislar baholi qudrat javob berib kelmoqdalar. Bundan tashqari o'simliklar parvarishiga doir darsliklar, qo'llanmalar tayyorlab, gulsevarlar uchun kerakli tavsiyalarni yetkazib berishga harakat qilmoqdalar. Buning uchun barcha gul shaydolari nomidan qolaversa, ijodiy jamoamiz nomidan ularga minnatdorchilik bildirib qolamiz. Va men yurtdoshlarimizdan kelgan savollarni o'qishda davom etaman. So'nggi paytlarda hosta deb nomlangan o'simlik haqida ko'p eshityapman. Ilgari bunday gul borligini bilmasdim. Azizlar, ushbu o'simlik haqida batafsilroq ma'lumot bersangiz, deya bir muxlisimiz bizga savol yo'llagan. Ochig'i bu menga ham juda ham qiziq, chunki ilgari ko'rsatuvimiz orqali ushbu o'simlik haqida ma'lumot bermagan edik. Demak, savol yo'llagan muxlisimiz bilan birgalikda biz ham hostalar parvarishiga doir ma'lumotlardan boxabar bo'lamiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz gulsevarlar. Bugun landshaft olamida o'z o'rni bo'lgan, hashamdor barglari bilan ajralib turadigan hosta o'simligi haqida ma'lumot bermoqchiman. Hosta ildizli ko'p yillik o'simliklar turkumiga kiradi. Vatani Janubiy Sharqiy Osiyo. Avstraliyalik shifokor botanik Nikolas Hosta nomiga nomlangan. Yana bir nomlanishi Funkiya. 40 dan ortiq turlari mavjud. Yarim soya va soya joyga ekiladi. Hostaga joy tanlanganda e'tibor bilan joy tanlash lozim. Chunki bir joyda 10 yildan 30 yilgacha o'z go'zalligini namoyon qiladi. Ko'paytirilishi erta bahorda yoki kuzda o'zini bo'lish yo'li bilan yoki urug'idan ko'payadi. Ortiqcha ozuqalarga muhtoj emas. Kasalliklarga chalinavermaydi. Zamburug' kasalligi bo'lganda ham fungitsidlar bilan davolanadi. Hosta unumdor yengil tuproq, ya'ni qum, perlit, biogumus, torf aralashmasiga ekilgan ma'qul. Hosta gehera, astilba, piyozli gullar bilan uyg'unlashadi. Hosta gullaydi, lekin gullarini kesish zarur, chunki hashamdor barglarini kuchi guliga ketib qoladi. Kuz oxirlarida hosta barglari so'lib, qishki uyquga ketadi va yana erta bahorda ko'payib, go'zallashib, ko'zingizni quvnatadi. Har bir xonadonda hosta guli yashnayversin. Rang-barang gullar nafaqat ko'zni quvontiradi, havoni muattar hislarga to'yintiradi, balki aksariyati xalq tabobatida ham qo'llaniladi. Masalan, ayni paytda ariq bo'ylarida ochilib yotgan ramashka, ya'ni oppoq moychechaklarni olaylik. Bu chechaklar juda beor, chiroyli bo'lish bilan birga dorivor giyoh hamdir. Uning go'zalligi bilan birga shifobaxsh xususiyatidan ham bahramand bo'lishimiz mumkin. Faqat undan qanday foydalanishni bilib olsangiz bo'lgani. Bu borada sizga Yashil dorixona sahifasi yordam beradi. Moychechak guli astradoshlar oilasiga mansub. Bo'yi 15-40 cm ga yetadigan bir yillik o't o'simlikdir.
May oyidan boshlab kuzgacha gullaydi. Dorivor moychechak keng tarqalgan bo'lib, u asosan o'tloqlarda, ekinzorlarda, yo'l yoqalarida o'sadi. Dorivor mahsulot o'simlik qiyg'os gullaganda tayyorlanadi. Savatchaga to'plangan gullar tarkibida 0.2, 0.8% efir moyi, flavonoidlar, kumarinlar, deoksikumarinlar, karotin, vitamin C va boshqa moddalar mavjud. Zamonaviy tabobatda moychechak gullaridan tayyorlangan galen preparatlari yallig'lanishga qarshi, og'riqni qoldiradigan va o't haydaydigan, shuningdek tinchlantiradigan, talvasalarga qarshi va spazmolitik ta'sir ko'rsatadigan vosita tariqasida qo'llaniladi. Bundan tashqari, bu preparatlar yara jarohatlarining bitishini birmuncha tezlashtiradi. Moychechak gullarining damlamasi hazm bezlari ishini jonlantirib, bejig'ish jarayonlarini kamaytiradi, terlatadigan ta'sir ham ko'rsatadi. Moychechak gullaridan tayyorlangan damlamani gastrit, enterit, enterokolitlar, meda va 12 barmoq ichakning yara kasalligida, jigar, o't pufagi, buyrak, qovoq yallig'langan mahallarda, qorindan bo'lganida buyuriladi. Buyuk tabib Abu Ali ibn Sinoning ta'riflashicha, moychechak qizdiruvchi va xiltni yetiltiruvchidir. Tiqilmalar va tomirlarning og'zini ochadi, terlatadi, erituvchi va suyultiruvchi ta'sirga ega. Moychechak gullaridan tayyorlangan qaynatma, damlama, malham, sharbat, tindirma, yog' kabi dorivor vositalar miya, bosh, tish, quloq, ko'z og'riqlarini, oshqozon, ichak, asab, o'pka, jigar, buyrak, shamollash va boshqa kasalliklarni davolashda azaldan xalq tabobatida keng qo'llanib kelingan. Qaynatma uchun moychechakning quritilgan gulidan 10 gram olib, 200 gram qaynoq suvda 5-7 daqiqa qaynatiladi. So'ngra tindirib suzib olinadi. Damlama uchun esa 1 osh qoshiq quritilgan moychechak guli 1 stakan qaynoq suvda 0.5-1 soat damlab qo'yiladi. So'ngra dokadan suziladi. Damlamaning 3dan 1 qismi kuniga 3 mahaldan ovqatdan oldin iliq holda ichiladi. Davolanish kursi 25-30 kunni tashkil etadi. Shuningdek, sovuq suvda ham damlama tayyorlash mumkin. Buning uchun 10 choy qoshiq quritilgan moychechak guli 2 stakan sovuq suvda 8 soat damlab qo'yiladi. Moychechak guli teri va uyqu holatini me'yorlashtirish xususiyatiga ham ega. Tomoq yallig'lanishi va shamollashda moychechak damlamasi yaxshi yordam beradi. Bunday dorivor o'simliklarni qog'oz yoki mustahkam qutida saqlagan yaxshi. Damlama tayyorlash jarayonida esa uning faqat to'p gullaridan foydalangan ma'qul. Moychechak damlamasi asablarni tinchlantiradi. Ishdan so'ng albatta bir finjon ushbu damlamadan ichish yaxshi dam olib turish uchun nihoyatda foyda beradi. Bu choyni kattalar va bolalar ham iste'mol qilishlari mumkin. Uyquning me'yorda bo'lishi uchun moychechak, lavanda, melisaning gullari foydalidir. Bu o'simliklardan 10 gramdan olib aralashtiring va 200 ml qaynoq suv soling hamda 15 daqiqadan so'ng iste'mol qiling. Shunda asablaringiz dam olgani va tinchlanganini his qilasiz. Tomoq og'rig'i yoki shamollashning oldini olish uchun moychechak damlamasi bilan tomoqni chayqash foyda qiladi. Buning uchun 20 gram moychechakka qaynoq suv soling va 20-30 daqiqa davomida tindiring. Har 2 soatda yangi tayyorlangan eritma bilan tomoq chayib turilsa, tezda shamollashning oldi olinadi. Uyquni qochirish uchun kofe ichish o'rniga moychechak damlab, unga asal qo'shib, iste'mol qilish birmuncha tetiklashtiradi. Yuzingiz tiniq va xotirjam ko'rinishi uchun moychechak damlamasidan foydalaning. Tunda uyquga ketishdan oldin ushbu eritma bilan yuzingizni namlab arting. Ertalab uyg'ongach, yuz terisi muloyim va nafis bo'lganini sezasiz. Eslatib o'tamiz, har qanday dorivor giyohlardan foydalanishdan oldin mutaxassis shifokor bilan maslahatlashishni unutmang. Inson borki yaxshi yashashga, zavqli hayot kechirishga intiladi. Buning uchun o'z atrofini, yashash joyini ko'rkam va obod qilishga harakat qiladi. E'tibor beradigan bo'lsak, ko'pchilik xonadoniga turfa xil gullar ekadi, tartib bilan ko'cha o'tkazadi, bejirim yo'laklar hosil qiladi. Mana shuning o'zi ham landshaft namunasidir.
mehnat qilib ham inson zavqlanishi mumkin. Agar siz ham buni his etib ko'rishni istasangiz, o'z qo'lingiz bilan gulzor yarating. Bog'ingiz ayni chiroy ochgan paytda barcha charchoqlaringiz esdan chiqib ketadi. Ketkazgan vaqtingiz, naqdingiz va kuchingizga sira achinmaysiz. Aksincha, rohatlanasiz. Albatta, hozir o'simliklarni ekish payti emas. Shuning uchun ham biror bir ish boshlashdan avval albatta mutaxassislar bilan maslahatlashganingiz ma'qul. Hozir esa allaqachon xonadonida ana shunday go'zal landshaft yaratib ulgurgan yurtdoshlarimizdan kelgan tasvirlarni e'tiboringizga havola etishda davom etamiz. Ushbu tasvirlar Namangan viloyati Chust tumani Varzik qishlog'ida istiqomat qiluvchi Robanisa Aya Rahimova tomonidan yuborilgan. Ular tomorqalarida qanday ishlar bajarganlari haqida bizga yozma ravishda ma'lumot berganlar. Onaxon mart oyida tuvakdagi gullar va bog' gullari uchun yerni oziqlantirib tayyorlab olar ekanlar. Aprel oyida tuvakdagi gullarining 80% ni yerga ko'chirib o'tkazadilar. Ayniqsa geran yerda juda yaxshi o'sgani va ko'paytirish oson bo'lgan uchun uning turfa ranglari bilan hovlini to'ldirar ekanlar. Ularning atrofiga rayhon, turli xil bog' gullari urug'ini sepadilar. Ayni paytda barcha o'simliklari rivojga kirgan. Iyun oyi oxiridan to kech kuzgacha ular chaman bo'lib ochilib turadi. Yer gullaridan Toshkent gulguli, haftrang, esmeralda, husni yusuf, chinni gul, rayhon, Ushlon gul kabi gullarim bor deb yozganlar. Aytishlaricha bu gullarning ko'piga Robanisa ayaning o'zlari nom qo'yib olgan ekanlar. Yoron gulni avgust oyida shoxlarini kesib, bo'sh yerga ko'chat qilib, kuz oxirida esa keraklisini tuvaklarga ekib, qolganini qo'ni-qo'shni, qarindosh, urug'larga sovg'a qilar ekanlar. Gul shaydosi bo'lgan onaxon yil bo'yi mo'jazgina gulzoridan chiqmasliklarini, bu go'zallikdan zavq olishlarini hamda bizning ko'rsatuvimizni ko'rib borishni sira unutmasliklarini yozib qoldirganlar. Assalomu alaykum. Men Farruh Ruxsiyev, Toshkent shahridanman. Qishloq xo'jaligi sohasida faoliyat yuritaman. O'simliklar olamiga, landshaft san'atiga qiziqishim juda ham kuchli. O'z hovlimda otam bilan birga qilgan ishlarimizni sizlarga ham ko'rsatmoqchiman. Biz ko'proq chirmashib o'suvchi pechak gullardan foydalanib, har xil shakllar chiqarishga harakat qilganmiz. So'riga chirmashtirib, tepaga chiqarganmiz. Bundan tashqari jonli devor qilish uchun ham plyushlarni ishlatdik. Hovlimizga, ko'chamizga igna barglilarni har xil turlarini, xrizantemalar, agavalar, kartoshka gullari ekkanmiz. Bundan tashqari turli mevali daraxtlardan bog' hosil qildik. Kichkinagina bog'imizda hozir pakana bo'yli olmalar, mana noklar meva tugib, kompozitsiyamizni yana ham chiroyli qilib turibdi. Tarona mehnatimizga munosib baho berasizlar degan umiddaman. E'tiboringiz uchun rahmat.
Azizlər, dasturumuz davam etadi. Siz ham o'z qo'lingiz bilan yaratgan landshaft namunalaringizni ekraningizda ko'rinib turgan Telegram manzilimizga yuborishingiz mumkin. Mavsum so'ngida barcha videoroliklar mutaxassislar tomonidan ko'rib chiqiladi va eng munosibiga homiyimiz tomonidan ajratilgan sovg'a topshiriladi. Demak, shoshiling, tanlov hali davom etmoqda. Hozir esa navbatni yana gulsevar yurtdoshlarimizga beramiz. Samarqandlik Shahlo Allaberdiyeva zamyakul kasparvarishidagi o'z tajribalarini siz azizlar bilan o'rtoqlashmoqchi. Demak, birgalikda kuzatamiz. Assalomu alaykum, Lanshaft o'z kursatuvining ashaddiy muxlislari. Bugun biz sizlar bilan yana bir bor oynai jahon ekran orqali ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mening tajribamdagi zamiya kulkas kunlari haqida bugun sizlar bilan gaplashamiz. Men o'z tajribamda shuni bildimki, zamiya kulkas kuli juda ham beor gul hisoblanishini, unchalik e'tibor ham talab emas. Zamiya kulkas kulining menda 3 xil sorti mavjud bo'lib, ularning biri ko'rib turganingizdek zamiya kulkas kompakt, zamiya kulkas senzi sorti hamda zamiya kulkasning chormi, ya'ni qora sorti hisoblanadi. Zamiya kulkas kuli izgiz sistemasi kartoshkalik bo'lganligi sababli juda ham mayin, uqalanuvchan yengil tuproqni xohlaydi. Ya'ni bu tuproq asosan torf, perlit, vermikulitni tashkil etadi. Zamiya kulkas gulini sug'orishda juda ham ehtiyotkorlikni tavsiya qilaman. Chunki aytib o'tganimdek, ilgiz sistemasi kartoshkalik bo'lganligi sababli tez chirishi mumkin. O'shaning uchun uni tez-tez sprey qilib turishni tavsiya qilaman. Sug'orishda ham o'zim bir oyda bir sug'oraman. Zamiya kulkas gulining ko'paytirishning bir necha xil usullari mavjud bo'lib, menga bulardan eng ma'qul usuli qalamcha usuli ma'qul bo'ldi. Mana ko'rib turganingizdek, qalamcha usulida ko'paytirgan zamiya kulkaslarim. Bu zamiya kulkasimizning zinsi sorti. Ularni noyabr, bu chormi sorti hisoblanadi. Noyabr oyida ekkan edim. Ancha vaqt jim turishda amal olmaydimi deb o'ylagandim. Yo'q, ko'rib turganingizdek, mana 6 oy deganda kartoshka tugdi. Biz sizlar bilan hozir bularni tuvakdan tuvakka ko'chirish jarayonini o'rganamiz. Mana ko'rib turibsiz. Gullarimizni ko'chirish jarayonida bizga kerak bo'ladi 3ta tuvakcha, maydaroq tuvakchalar, torf, mana ko'rib turganingizdek tayyor torf, yengil, hamda drenaj sifatida oddiy pukaklar bizga kerak bo'ladi. Bu hammamizning xonadonimizda bor. Agar pukak bo'lmasa, buning o'rniga biz yong'oq po'stoqlari, bodomning po'stoqlari, har xil donaklarning po'stoqlarini ham ishlatsak bo'ladi. Demak, biz boshladik jarayonni. Buning uchun birinchi pukakchalarimizni sindirib olib, pukaklarimizga joylashtirib chiqamiz. Ko'rib turibsiz. Bu 1 cm, pukakning 1 cm qismini qoplasa kifoya. Suvni me'yorda ta'minlab beradi bizga va havoni yaxshi o'tkazadi. Gulni ko'chirish jarayonida hech qachon shoshmang. Gullarni ko'pchiliklarimiz birdan qiziqib katta-katta tuvaklarga ekishadi. Bunda gulim o'smayapti deb shikoyatlar ham qilishadi. Mana ko'rib turganingizdek, o'zining tuvakchasidan 1-2 cm katta, ya'ni bunisi bunisiga kiydirilgan holatda. Ularni kavlab olamiz. Qachon uzun tuprog'ini ishlatmang. Uzun tuprog'ida unumdorlik kuchi qolmagan bo'ladi. Mana bularni kartoshkasi ildizlagan. Ularni endi tepliçkadan chiqaramiz. Bu zamiya kulkasimizning bilib turganingizdek zinzi sorti. Hech qachon birdaniga bosmang. Tufakni mana bundaygina yengilgina urib qo'ying.
Agar torfimiz nam bo'lsa, suvga hojat qolmaydi. Agar quruq torfni ishlatadigan bo'lsak, albatta suv qo'yishimiz zarur. Ko'rib turganingizdek, birinchisi tayyor. İkincisi ham xuddi shu tariqa davom etadi. Mana ildizlari. Bu zamiya kukaskulimiz juda ham spreyni yaxshi ko'radi. Nihoyat uchinchi zamiya kukasimiz. Bu gul juda ham sekin o'suvchi gul hisoblanadi. Ko'rib turgan gullaringizni ham, bu katta-katta zamiya kukaslarini ham mayda vaqtda olganman. Bir yilda 3 tagacha shoh chiqardi. Zamiya kukasi gulimizning barglari har doim yaltirab turishining yana bir ajoyib siri bu ko'rib turganingizdek olma sirkasi hisoblanadi. Buning uchun olma sirkasidan 1 gramini olib, 1 litr suvga solamiz. Buni nafaqat zamiya kukasi balki hamma gullarimizga ham ishlatsak bo'ladi. Faqat gullaydigan gullarga emas, albatta dekorativ gullarga. Barglariga sepib. Sekinlik bilan artib chiqamiz. Shundagina o'zini kutgan natijaga erishishimiz mumkin. Ya'ni barglari o'z jilosini yana ham ko'rsatadi. Aziz muxlislar, zamiya kukasi guli haqidagi bergan tavsiyalarim sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa juda ham xursandman. Karantin qoidalariga rioya qilgan holatda uyda qoling va gullaringizni parvarishlang. Landshaftos telejurnalining doimiy muxlislariga ma'lumki, foto jamlanma sahifasi orqali muntazam tanlov o'tkazib kelamiz va nihoyat mana 5-chi mavsumni ham yakunladik. Hozir sizning e'tiboringizga bu mavsumda ishtirok etgan 10 talik ro'yxatini so'rovnoma ko'rinishida havola etamiz. Siz esa ular orasidan g'olibni aniqlab berishingiz kerak. Buning uchun YouTube kanalimizga a'zo bo'lib, u yerdan avvalgi dasturlarda ushbu qatnashchilarning yuborgan suratlarini ko'rib chiqishingiz va Telegram manzilimizda ularning eng munosibiga ovoz berishingiz lozim.
yana bir dastur uchun ajratilgan vaqt o'z poyoniga yetdi. O'ylaymanki, siz bu fursat mobaynida o'zingizni qiziqtirgan barcha savollaringizga javob topdingiz. Agar siz ham o'simliklar dunyosiga, landshaft olamiga befarq bo'lmasangiz, atrofingizni go'zallikka burkashni istasangiz, safimizga qo'shiling. Biz sog'lom va ko'rkam hayot tarafdorimiz. Agar o'simliklar parvarishiga endigina kirishayotgan bo'lsangiz, maslahatimiz dastlabki ishni ularga mehr berishdan boshlang. Ishonavering, natijasi sizni albatta quvontiradi. Dunyo bo'ylab telekanalidan uzoqlashmang. Biz siz bilan tez kunlarda yana uchrashamiz. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling.